Несчастно жить я умею и сама. Я за тебя вышла замуж для того, чтобы stать счастливой degan. Senga turmushga chiqdim baxtli bo'lish uchun. Baxtsiz bo'lib yashashni men o'zim ham bilaman va eplayman. Buni sen bilan o'tirib baxtsiz hayotda yashagandan ko'ra o'zim chiqib baxtsizlik nimaligini mana shu holatda, ya'ni siz hozir eringiz bilan qanchalik baxtsiz holatda yashayotgan bo'lsangiz, bir o'zingiz chiqib ketganingizda ham holatingiz o'zgarmaydi aslida. Va qayerdadir chiqib ketdingizmi, siz shunaqa deb o'ylaysiz. Lekin qayerdadir aslida baxt nima ekani, aslida siz nimaga loyiq ekaningiz, atrof jamiyatda yaxshi insonlar ko'pligini ko'rib, siz baxtlilik hissini tuyishni boshlashingiz mumkin. Va chiqib ketishdan, hayotingizni qayerdadir o'sha noldan boshlashdan, hayotingizni muallifi bo'lishdan qo'rqmang. Jamiyat sizga yordam beradi, yaxshi insonlar ko'p va eng muhimi yaratganga bo'lgan ishonch. Mana shu sizni hech qachon tark etmasligi kerak deb hisoblayman.